Yo'l chetida qad rostlagan Shu Abdumalik ota ziyoratgohi majmuasiga ko'zingiz tushadi. Ushbu majmua 11-12 asrlarga borib taqalib, arxeologik yodgorlik hisoblanadi va u davlat muhofazasiga olingan. Quraysh qishloq fuqarolar yig'ini hududidagi ushbu ziyoratgoh xalq orasida Shodmalik ota nomi bilan tanilgan. Toshkent viloyatining arxeologik yodgorliklarida mazkur ziyoratgohni Ohangaron daryosining o'ng qirg'og'ida joylashgan ikki xonali yerosti sag'anasi, hovuzli chorbog' va keyingi vaqtlarda qurilgan turli tuman imoratlardan iborat kompleks ekanligi haqida yozilgan. Sag'ana Sharq me'morchiligining ajoyib namunasi bo'lib, yer ostiga ko'milgan. Yer osti qal'asi noyob shaklda juda katta san'atkorona did bilan ishlangani ta'riflanadi. Shodmalik ota bundan 11-chi asrlarning oxirlarida yashab, shu yerlarda ijod qilib, ilm va ma'rifat o'rganib va dinga xizmat qilgan zotlardan. Manbalarda keladiki, Zangi ota bobolarini, ya'ni mana shu maskanga Bomdodda kelib, Shomda ketgan ekanlar. Va doim o'sha bobolarini ziyoratida va ziyorat qilish asnosida ulardan ilm o'rganganlar, ilm ma'rifat o'rganganlar. 15-chi asrda yashab o'tgan Fahruddin Ali Safiy degan bir olim yashagan. Ana shu olimni Hoji Ahrul Vali hazratlariga atab bir yozgan kitoblari bor. Ya'ni Rashahotul Aynil Hayot degan kitob bor. Obi hayot tomchilari. Ana shu kitobda Yusuf Hamadoniydan boshlab bu zotlarni ham zikr qilib o'tganlar. Va o'sha yerlarda shu eng muhim va eng sahih bo'lgan ma'lumotlarni keltirganlar. Bu kishini ilmlarga keladigan bo'lsak, bu kishi Qur'on tafsirchisi, hadis muhaddisi bo'lganlar, faqih bo'lganlar. Va o'z o'rinda tabiblikni ham juda ham yaxshi o'zlashtirganlar va mineralogiya sohasini, ya'ni tog' jinslari bilan ishlashlik ilmini ham albatta ular ustasi bo'lganlar. Respublikamizni butun viloyat va shaharlaridan, tumanlardan, qishloqlaridan va qolaversa qo'shni davlatlardan ham juda ham ko'p ziyoratchilar kelishadi. Hattoki bu yerga turistlar ham kelib turishadi. 1934-1940 yillarda bu yerda eski chorbog', hovuz yonidagi yozgi va qishki masjid, mehmonxona, ayvon, katta hovli va shayxning turar joyi bo'lgan. Binolar o'sha paytlardayoq yemirla boshlagan. Eski qabriston shimolida esa sun'iy tepalik bo'lib, ushbu tepalik tagida avliyo maqbarasi bo'lgan va u shosh hamda iloqda keng qo'llanilgan g'ishtdan qurilgan. Hozir ushbu maqbara ko'rib turganingizdek zamonaviy ko'rinish kasb etmoqda. Bino shiftlari sopoldan ishlangan, sharqona naqshlar bilan bezatilgan. Bezaklarda asosan yorqin ko'k, yashil, qizil ranglarni ko'rish mumkin. Ushbu hududda 2018 yildan buyon Oltin meros xalqaro xayriya jamg'armasining Toshkent viloyati bo'limi tashabbusi
hamda moliyaviy ko'magi bilan O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasi Arxeologik Tadqiqotlar Instituti va O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasining Tarix Instituti qo'shma ekspeditsiya guruhi tomonidan kichik qidiruv ishlari olib borildi. Ilmiy izlanishlar natijasida ushbu yodgorlikda Qoraxoniylar davriga oid turar joy majmuasi topildi. Ushbu yodgorlikni saqlab qolish uchun qazilma ishlari olib borilgan va umumiy maydoni 200 kvadrat metr joyning tepasiga shib o'rnatilgan. Bu Toshkent viloyatida o'rab olingan arxeologik yodgorlikning birinchisi bo'ldi. Shodmalik ota majmuasi hozirgi shaklda turistik diqqatga sazovor joy bo'lib, uning tarkibiga Shodmalik ota maqbarasi, arxeologik joy, ochiq osmon ostidagi muzey va statsionar arxeologik baza kiradi. Toshkent viloyati bo'ylab 828 ta madaniy meros obyektlari milliy ro'yxatdan o'rin egallagan. Ana o'sha madaniy meros obyektlarining aksariyati biz aynan hikoya qilib turganimiz mana shu Toshkent viloyatining Ohangaron tumani hududida joylashgan. Endi bevosita albatta ziyoratgohga kelgan inson birinchi navbatda ana shu ziyoratgohda yaratilgan sharoit haqida qiziqadi, chunki bu yerga kelsa-yu ziyoratni qilishi uchun sharoit bo'lmaydigan bo'lsa, ularda bu joyga kelishga unchalik ko'nglida qiziqish bo'lmasligi mumkin. Ana shu nuqtai nazardan kelib chiqib, mana shu ziyoratgohda ziyoratchilarimiz uchun, bizni ichki sayyohlarimiz uchun deyarli barcha sharoitlar muhayyo etilganligini alohida ta'kidlab o'tish kerak bo'ladi. Qolaversa, mana shu tepalik ko'rinishidagi bu joy arxeologiya yodgorligi hisoblanadi. Mana shu Shodmalik ota ziyoratgohi hududida arxeologiya qazishma ishlari olib boriladi. Madaniyat vazirligini bevosita Madaniy meros departamenti tomonidan mana shu ziyoratgoh hududida 30 o'rinli mehmonxona va mana shu yerda kichik bir muzey tashkil etish, ana shuni qurish rejasi tuzilgan. Bu ham bevosita mamlakatimizda ichki turizmni rivojlanishiga hissa bo'lib qo'shiladi va uzoq o'lkalardan kelgan sayyohlarimiz uchun bu yana ham bir qulaylik bo'ladi degan umiddamiz. Ijodiy guruhimiz bilan yana yo'lda davom etdik. Ohangaron shahridan 20 km uzoqlikdagi Ovjasoy tomon yo'l oldik. Qishloq yo'li tor. Bir tomoni jarlik, yana bir tomoni baland tepaliklardan iborat. Borgan sari yo'l yuryapmiz, yo'l yursak ham mo'l yuryapmiz deganlardik, lekin nima bo'lgan taqdirda ham biz tabiat manzarasidan bahramand bo'lmoqdamiz. Yuqoriga qarab harakatlanganimiz uchun birozgina mashinalarimiz qiynalyapti. Shunday bo'lishiga qaramasdan biz olg'a qarab intilyapmiz. Sababi bunday bir go'zallikni bilasizmi? Hattoki kamera obyektivlari ham birozgina ta'sirlab berishi qiyinroq. Buni o'z ko'zlaringiz bilan ko'rishingiz kerak. Ohangaron vodiysi qadimdan dehqonchilik, ovchilik, konchilik va hunarmandchilik yerlardan bo'lib kelgan hamda o'zining eng kami 2000 yillik tarixiga ega. O'rta asrlardan xalqimiz orasida borsa kelmas deb atalgan makon xuddi shu yerda bo'lgan. Bu haqda bir nechta rivoyatlar ham bor. Qadimda ko'chmanchi bo'lib yashagan qabilalar ushbu vodiyga kelib qarasa-ki, bu yerda suvlar, chorva mol uchun o'tlar serob. Xushmanzara yerlarni ko'rgach, ular kelgan yerlarni unutib, shu bahavo maskanda qolib ketishgan. Ohangaron vodiysi Namangan viloyatining Bob tumanidan boshlanib, Ohangaron, Piskent, O'rta va Quyi Chirchiq, Bo'ka, Oqqo'rg'on tumanlarini qamrab oladi. Ushbu ulkan hududda qadimgi va yangi qishloqlar ham son-sanoqsiz. Hozirda bu hududlar ham turistik maskanga aylantirilishi rejalashtirilgan. Sayyohlar uchun mehmonxonalar, mehmon uylarining tashkil qilinishi ham shunga misol bo'la oladi. Shahar shovqinlari va hayotning ba'zi bir tashvishlaridan
toliqqan inson nima qiladi? To'g'ri, sokin musiqalar tinglash mumkin va qolaversa, mana shunday bir tabiat qo'ynida yolg'iz qolib dam olishni ham xush ko'radi. Tabiat qo'ynida toza havodan to'yib-to'yib nafas olishning o'zi ham qaysi ma'noda sizning charchog'ingizni oladi. Tarixiy manbalarda keltirilishicha, bundan bir necha asr avval bir guruh andijonliklar ming yilqi tog'idan oshib shu yerlarga kelishgan. Pastroqqa tushib qarashsa, atrof o'rmonzor, ov hayvonlariga liq to'la ekan. Shunda ular mana shu yerlarda ov qilishib, yashab qolishgan ekan. Joyning nomi esa Ovjas, ya'ni ovga ja zo'r joy ekan deyishgan. Hozirgi kunda turizm sohasida yana bir yo'nalish, ya'ni oilaviy mehmon uylarining tashkil etilishiga alohida e'tibor qaratilmoqda. Bu esa qaysidir ma'noda oilaviy biznesni rivojlantiribgina qolmasdan, balki turistlarni, sayyohlarni ham o'ziga jalb etyapti va ularning qiziqishini uyg'otmoqda, ya'ni hamyonbobligi bilan, arzonligi bilan qolaversa, mana bunday ajoyib bir sharoitda haqiqiy o'zbek oilasi qay tarzda turmush kechirishi aynan ular uchun juda ham qiziqarli hisoblanadi. Bu esa turizm sohasida yana bir yutuqdir. Turizmning mazkur yo'nalishi muhim ijtimoiy, iqtisodiy ahamiyatga ega bo'lib, milliy an'ana va qadriyatlarimizni keng targ'ib qilish, qishloq joylarda tadbirkorlik madaniyatini rivojlantirish, aholi bandligini ta'minlashga xizmat qiladi. Masalan, bu yerga kelgan sayyohlar xonadon egasi bilan yashashi, tandirda non yopishi, o'choqda taom tayyorlash, jonivorlarga g'amxo'rlik qilishi, otda sayr qilishi, qishloq ne'matlaridan bahramand bo'lishi, xullas, vaqtni sira zerikmay o'tkazishi mumkin. Uy egalari buning uchun barcha sharoitlarni yaratishi lozim. Ko'rib turibmiz, juda ham ajoyib tarzda bir mehmon uyi tashkil etilgan. Keling, dastavval mana shu savol bilan murojaat qilsam, o'zi umuman mehmon uyini tashkil etishdan maqsad, bu g'oya qayerdan uyg'ondi? Bizi tog'lar ham shunaqa jannat joylar, bir kelgan inson bir bag'ri dili yoziladi-da. Uzoq joylardan kelgan odam Shvetsariya bitta ekan-ku degan gaplar ko'p bo'ladi-da. Lekin bizda qishloqchilik ko'p odam e'tibor bermaydi. Kelayotgan sayyohlarni yoki dam oluvchilarni faqat o'sha tabiatning o'zi bilan jalb qila olmaysiz-da. Baribir ularga qandaydir bir sharoitlar yaratish mumkin. Inson shunaqa bo'lish kerakki, hamma narsani jalb qilish mumkin. Muomalangiz bilan. Ovjaz mahallasi mehmondo'z inson hammasi. Kim kelishidan qat'iy nazar, keling uyga kiring deb bir pera choy beradigan insonlar. Kelgan odamni hech qachon bu yerdan chiqqisi kelmay qoladi. Sharoitlarni yaxshi yaratyapmiz. Yaxshi talabga javob beradigan imoratlar qurib, mana masalan, shu kelayotgan mehmonlarga havas qiladigan biror bir hayvonlarimiz bilan, masalan, men o'zim mana parandalar, 10 xil, 12 xil parandalar bor. O'shalar bilan qiziqish, hayvonlar bor. O'shalar bilan qiziqtirish, bularga shu chekidan kelgan o'shalar qiziq menimcha. Haqiqiy bir qishloq hayotini ko'rsatib bermoqchisiz. Albatta, shunday. Hozir o'zimizda mana Samarqand, Buxoro ko'p kelgan. Mehmonlar kelishyapti. Ayollarimiz quroq to'qiydi, ko'rpacha tikadi, do'ppi to'qiydi. Ha, bu ham tadbirkorlikning bir turi. Buni hech ham qiyin joyi yo'q. Imkoniyatlar bor. Shu sabab ham yurtlarimizga ushbu biznesni tavsiya etamiz. O'z uyingiz, hamma narsani bilasiz. Odatiy mehmon kelib ketganday harakat qilasiz, ichli bo'lasiz, daromad qilasiz. Oilangizning moddiy ta'minoti yaxshilanadi. Masalan, ushbu oilada har bir kishining o'z vazifasi bor. Ayollar oshxona yumushlari, quroqchilik bilan shug'ullansa, erkaklar xonadondagi boshqa og'irroq ishlarni bajarishadi. Xonadonda kichik hayvonot bog'i ham tashkil etilgan deyish mumkin. Sir bo'lmasa, nechta turdan ortiq hayvonlaringiz bor? 6 xil, 7 xil turi bor. Agar parandalarni qo'shadigan bo'lsangiz, parandani o'zi menda 6 xil paranda bor. Masalan, hozir mana ko'rib turganingizdek, tovuslar bor. Bundan tashqari yirtqich qushlarga ham ko'zimiz tushdi. Menda hozir 2 xil yirtqich qushlar ham bor. O'zi men parandalarga, hayvonlarga juda ham qiziqaman. Qish o'tdi, bahor keldi. Bu yoqlarda xataklar qilib, bu qushlarning ko'p turini ko'paytiraman. Bog'ingizga ham ko'zim tushdi. Bu yerda necha xil to'p daraxt bor? Hozir turini o'zim ham bilmayman. Juda turi ko'p. Endi qiziqqan odam hamma narsaga qiziqar ekanda, 90-yil kelganman. Bu yerlar qip qizil tosh, hech qanaqa daraxt degan narsa o'zi yo'q edi.
10 xil meva bor. Mana shu atrofda hammasi har xil narsa bilan to'la. Xirmoningizga baraka bersin. Rahmat. Aytgansiz kesin. Lekin hammasiga qiziqish. Hayvonlarga ham, mana shu parandalarga ham, mana shu bog'roqlarni yaratib bir chiroyli qilib qo'yish ham o'zimga shunday yoqadi-da. Bir aylanib, mazza qilib ko'rib yurish qanday yoqadi. Oilamiz bilan gulga qiziqamiz. Hamma yerda gul ochilib turadi. Mehmon uyi asosan oilaviy dam oluvchilar uchun mo'ljallangan. Bu yerda yotoqxona, ovqatlanish, dam olish hamda yuvinish xonalari mavjud bo'lib, tadbirkorlarimiz bu imkoniyatlarni yanada kengaytirishni rejalashtirganlar. Mehmon uylarini tashkil etishda albatta o'ziga yarasha bir nechta qonun-qoidaga amal qilish kerak. Ulardan biri, ya'ni gigiyena qoidalariga rioya etilishi, atrof muhitni esa ozodaligi qolaversa, sovuq suv, issiq suv, xullas yalom sayyoh o'zini o'z uyidek mazza qilib dam olish uchun qo'ldan kelgancha yetarlicha sharoitlar yaratilishi lozim. Bu esa turizm qo'mitasi bilan hamkorlikda amalga oshiriladi. Kunlarning isishi bilan bu jannat makon yerlar o'zgacha ko'rinish kasb etadi. Soyning shildirashini eshitib, tabiatga quloq solib, so'rida dam olishgan nima yetsin. Qishloqning bunday so'lim go'shalarini xush ko'rmaydigan sayyoh topilmasa kerak. Shunday emasmi? O'zal aka, soy bo'yi birozgina salqin ekan-a? Bizda sal salqin. Bu soy borib-borib qayerga quyiladi? Endi bu suv hozir tepalardan kelyapti, faqat buloqlar bilan qor suvi kelyapti. Borib Angren daryosiga quyiladi. Hozir eng kam payti. Yana qorlar erishni boshlaydi, kun isigandan keyin bu yerlarda juda suv ko'payadi. Mana shu toshlar, mana shu katta toshlar hammasini mana shu suv oqizib kelgan. Bizda mana bu yerdan ozgina o'tgandan keyin yerni tagidan tip tiniq suv chiqib turibdi. Ana bu yerda. Ozgina buloq suvi. Ha, buloq suvi bor. Yurtimiz tabiati baribir boshqachada. Bilasizmi, bir tomoningiz baland tog'lar, bir tomoningiz bog'roqlar. Qolaversa, mana shunday sharqiroq suvlar toshdan toshga urilib oqayotgan sharqiroq suvlarning ovozini eshitib, bahri dilingiz ochiladi. G'uborlaringiz chiqadi. Xapqirib bahrigingiz keladi. Ey! Xush kelibsiz! Juda ham so'lim va juda ham go'zal. Afsuski, bu go'zallikdan biz to'laligicha bahramand bo'la olmadik. Sababi birozgina yo'lning notekisligi sabab chamasi 2 soat davomida biz yo'l yurib bu yerga keldik va o'zingiz guvoh bo'lganingizdek kech tushga ulgurdi. Shahodatxon, to'g'risini aytsam, o'zimni go'yoki o'sha bolaligimga tushib qolgandek his etyapman, o'sha oromgohda dam olib, mana shuni bir gulxan atrofida o'tirganimizni. Keling, aynan bu yerda o'sha sayyohlar uchun, dam oluvchilar uchun qanday shart-sharoitlar yaratilyapti, yo'lga qo'yilganda savol, mana shu xususda to'xtalib o'tsangiz.
Azbek, o'z guvohi bo'ldingiz. Haqiqatan ham juda ham xush havo, manzarasi o'ta juda go'zal. Bu yerga fasllarning qaysi birida kelishingizdan qat'i nazar, misol uchun qishda kelasizmi, bahorda kelasizmi, ahamiyati yo'q. O'ta qish bo'lganda ham o'ziga xos, bahorda undanda go'zal bir tabiatga ega joy, dam olish maskani. O'zingiz guvohi bo'ldingiz, kelgan mana bu joy sayohatchilarimiz uchun barcha qulayliklarga ega bir ajoyib dam olish maskani. Bu yerga kelgan sayyoh hech qanday afsuslanmaydi deb o'ylayman, chunki havosini o'zi yetadi. Ob-havosidan bu joyni shifo topib ketganlar ham bor ekan. Sababi bu yerda juda ham ko'p archalar bor, tog' archalari. Xuddi bilasizmi, o'zimni bir go'yoki o'sha zomin tog'iga tushib qolgandek his etyapman-da. Ya'ni o'sha asmasi bor, o'sha dam oluvchilar uchun bu yerda dam olish ayni bir muddao. Lekin to'g'ri aytdingiz, bu yer juda ham so'lim bir maskanlardan biridir, lekin bilasizmi, tanganing ikki tarafi bo'lganidek, birozgina dilni xiraqlaydigan manzaraga ham ko'zimiz tushdi. Nima demoqchiligimni bildingiz-a? Tushundim, yo'llarni nazarda tutyapsiz. Bu yilgi davlat dasturida kiritildi. Bu to'g'risida xudo xohlasa mana yo'llar tekislanib, sayohatchilarning oqimi ko'payadi. Undan tashqari Ovjasoyning o'sha Sanam mahallasini turizm qishlog'i etib belgilanishi, bu ham o'sha ko'zi tutilgan. Keyinchalik mehmonxonalar va mehmon uylarining sonini yanada ko'paytirilishi rejalashtirilgan. Bugungi kunda 4 ta mehmon uyi faoliyat olib boryapti va buning sonini kelajakda 20 taga yetkazish nazarda tutilgan. Qishloqning mahalliy aholisini mehmon do'st deb ta'riflashdi. Bunga o'zimiz ham guvoh bo'ldik. Gulxan atrofida biroz jonli ijro tinglab, kayfiyatni ko'tarib oldik. Maymashi gul yuzin, oshiqi qolsa bo'lmangiz, yurak bar g'iymasa behuda yonsa bo'lmangiz. Samandar o't ichiranga, yonmasmi solib bo'lmangiz. Ishkim tushdi yurakka, chikar bo'lsa bo'lmas. Daryolardan har yoshni qaytar bo'lsa bo'lmas. Buy buy buy, qara göz buy buy, ala göz buy buy. So'ng mehmonxonadagi yaratilgan sharoitlar bilan tanishdik. Sifatimiz davom etadi. Keling, dastlab bu yerning tashkil topish haqida ham bir gaplashsak. Bu yer bolalar oromgohi bo'lgan. Qarovsiz qolganligi uchun biz bu yerda
obodonlashtirib, dam olish maskanini qurdik. Umumiy maydoni 17 gektar. 6 ta kottej, har bir kottejimiz 6 kishi qabul qiladi. Demak, umumiy hisobda 36 ta xonani bir vaqtda qabul qilamiz. Kelajakda xudo xohlasa rejalarimiz 50-60 o'rinli dam olish o'rinda qurish. Omad yor bo'lsin va ko'zlagan maqsadingizga yeting. Rahmat. So'nggi vaqtlarda yurtimiz, xususan Toshkent viloyatidagi o'zgarishlar ijobiy tomonga bo'lmoqda desak, mubolag'a bo'lmaydi. Turizm, madaniyat sohalarini rivojlantirish bo'yicha olib borilayotgan ishlar, chetdan kelayotgan va ichki sayyohlar sonini oshirish mamlakatimizning tarixini keng targ'ib qilishga imkon yaratmoqda. Yurtimizda sayyohlik maskanlari talaygina va biz ko'rsatuvimiz orqali sayohat qilishda davom etaveramiz.